Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bu yurtta yaşayotgan muhtaram azizler, Allah Teala cana can yurtumuzni, halkımızni, farzandlarımızni turli balolardan, fitnalardan uzi asrasin. Ma'lumingizki bugün yurtumuzni boshiga og'ir, mashaqqatli bir sinovli kunlar keldi. Ana shu kunlarda yurtga bo'lgan mehrimiz, daxldorligimiz, mana shuning yurtning farzandi ekanligimizga bo'lgan munosabatimiz o'zgardi. Vatanparvarlik degan bir tushuncha bor. Biz buni gohida bir yengilroq, juda bir hashamatliroq tarzda ko'rishga o'rganib qoldik. Qanday bir nolishlar yoki xirgoyilar, ko'tarinki bir nutqlar bilan biz chiqish qilgan insonni bir vatanparvarlikka yo'yishga o'rganib qoldik. Bugun haqiqiy vatanparvar balkim chiroyli bir so'zni bilmas, o'zini ko'rsatishni bilmas. Vatanparvarlik bu sadoqat, vatanparvarlik bu mehr, vatanparvarlik bu kuyunish, vatanparvarlik bu sevinish azizlar. Yurtning boshiga kelgan tashvishni o'zining tashvishi deb bilish, yurtining omon kunlarini, shodmon damlarini o'zining zavqli kunlari deb bilish, yurtiga bo'lgan muhabbatni oilasiga bo'lgan muhabbat darajasida ko'ra bilish, yurtining tashvishini o'z oilasining tashvishi darajasida bilish bugun bu vatanparvarlik bo'ladi. Vatan so'zi va bu so'zning zamiridagi mazmun mohiyat shuki, azizlar, inson shu vatanda tug'iladi, vatanda o'sib ulg'ayadi, yurtining suvini ichib havosidan nafas oladi. Suvshunos Emato aytadilarki, insondagi vatan tuyg'usi, musofir yurtda vatanga bo'lgan tortish, bu vatanining suvi va vatanining havosi bilan bo'ladi, deydilar. Ya'ni inson tug'ilgan joyida o'sha yerning suvini ichib, uning organizmi shunga moslashadi. O'sha yerdan nafas olib, bolaligidan uning rivojlanayotgan jismi shunga moslashadi. O'ziga bir yurtda juda farovon hayotda yashasa-da, lekin insonning jismi, organizmi o'sha bolaligida o'rgangan suvni qumsaydi. Dimog'i uning o'sha havoni qumsaydi. Buning natijasida vatan muhabbati, vatanga bo'lgan mehr shakllanadi. Vatan bu ro'zorimiz, vatan bu xalqimiz, onamizni bizni allalab katta qilgan beshigimiz, uyum-uyum tuproq bo'lib yotgan ota-bobolarimizning hokipoylari bu vatan. Tarixga bir nazar solsak, vatanning qiyin kunlarida, mashaqqatli damlarida o'zining og'ir mas'uliyatli kerak bo'lsa xavfga qo'yib, jonini xatarga qo'yib qilgan xizmatlari natijasida yurtning qahramonlari dunyoga kelgan. Bugun ham vatanimizda jang ketmoqda. Bu shunday dushmanki, ko'zga ko'rinmas dushmanga bo'lgan jang ketmoqda. Bu dushman oldida o'zini hattoki xavfsizligini sezmagan, vatanining ertangi kunidagi xalqiga bo'lgan zarar yetishini anglamagan odamlar, bular xudbin odamlar. Uyda o'tirish ham bu ham bir vatanparvarlik. Bu mas'uliyatni sezmasdan ko'chaga chiqish bu xudbinlik. Kerak bo'lsa xoinlik desak ham to'g'ri bo'ladi. Ba'zi yurtdoshlarimiz, shifokorlarimiz, mana huquq targ'ibot faoliyati bilan shug'ullanadigan mutasaddilar, oziq-ovqat sanoatida ishlayotgan aka-ukalar, sizlar kabi insonlar bugun vatanparvarlik ko'rsatmoqda. Azizlar, bizni yurtimiz ulug'larning yurti bu yurt. Bu yurt iymon yurti. Bu yurt allomalar yurti. Bu yurt uchun ota-bobolarimizning qoni to'kilgan, jonlari fido bo'lgan. Otalarimiz 130 yil bu vatanni istiqlolini so'rab Alloh taologa yolvorgan. Dorul omon kunlarga xalqimiz bugun
o'sha mashaqqatli damlar, qilingan duolar, to'kilgan qonlarning evaziga erishgan bu yurtni asrashligimiz kerak. Ramazon-i Sharif oyi yaqinlashyapti. Azizlar, himmatingizni ko'rsating. Vatanga bo'lgan mehringizni ko'rsating. Hind onamiz aytadilar, ota-onaga qilingan xizmat ibodat bo'lgani kabi vatanga bo'lgan xizmat ham ibodatdir. Ota-onaga qilingan sarfi xarajat ehson bo'lgani kabi yurtga xalqqa qilingan sarfi xarajat ham xayr ehsondir. Ota-onaga bo'lgan muhabbat barobarida yurtga bo'lgan muhabbat ham teng bo'lmog'i lozim degan so'zni aytadilar. Bugun ko'p yurtdoshlarimiz shu darajada himmat ko'rsatayaptilar. Sahovat qilmoqdilar, xizmat qilmoqdilar. Bugun mana shu insonlarni vatanparvar, vatan farzandlari, vatan fidoi ekanliklarini aytishligimiz kerak. Muhtaram azizlar, hurmatli otalar, onalar, tabarruk yoshdagi ulug'lar, azizlar, to'xtamasdan duo qiling. Yurt o'g'lonlarini, farzandlarini haqlariga duo qiling. Muhtaram yurt rahbarimizni, u kishining atrofidagilarni, ular bugun haqiqiy vatanparvarlik qilmoqdalar. Yurtining sog'ligini mamlakat iqtisodiyotidan ustun qo'ymoqdalar. Ko'ryapmiz ba'zi bir mamlakatlarda iqtisodiyotni ustun qo'yibdilar. Bugun tom ma'noda bu kunlar bizni bir-birimizga jips qiladigan kunlar. Bugun malomat qiladigan kun emas. Bugun masxarabozlik qiladigan kun emas. Bugun aql bilan, farosat bilan, vijdon bilan, iymon bilan bo'layotgan munosabatlarga ijobat ko'rsatadigan kunlar. Xonadonlarida o'tirgan azizlar, otajonlar, onajonlar, duo qilinglar, yurtimiz tinch bo'lsin. Bu balolar elimizdan ko'tarilsin. Farzandlarimiz maktabga chiqsin. Azizlarimiz masjidga chiqsin. Uyda o'tirgan aka-ukalarimiz o'z ish joylariga borib o'tirsin, xizmat qilsinlar. To'ylar bo'lsin. Omonlik kunlar kelsin. Farahli damlar kelsin. Alloh taolodan so'raymiz, yurtimizni o'zi asrasin. Qilinayotgan duolar, xizmatlarning ijobati o'laroq Alloh taolo barchalarimizga yaxshilikni o'zi nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.